Guliston o'yindan отказ bergan edi, Xalpebla Xuroson o'ynashi. Qanday bu Gulistonga дух yetibdi, qanday bu narsaga ha deb turib javob beribdi desak, janga bilsam, axiri Guliston TV. Men aytganman, Guliston TV, eshitkining. Usmonjon, har bir o'yinchi, har bir fanating Gulistondan mana shu Xurosonga o'yinga keladi, tirnog'ining uchidan oyog'ining chachining qadar qanday kelgan bo'lsa, shunday jo'natishga 100% inshaalloh javob beramiz. Bizning stadionga men tashkil qilganman, chaqiryapman. Hech qanday janjal, urush yo'q. Молодец, kelakaylik, jengdik, to'g'ri. Mana Gulistondan o'yin bo'ladi. Xalpebla Xuroson va Guliston. Inshaalloh, Xudo nasib qilmasa, 5-числа kuni soat 10 dan 12 gacha. Soat 10:00 da oqshomga boshlanadi. Hamma hammani chaqiramiz. Dima aviakassa. Agar shu bola sudya bo'lishini xohlagan bo'lsang, xuddi mana shu odamni sudya qilib qo'yamiz. Inshaalloh, nasib qilgan bo'lsa, весь Xuroson ahliga, весь Rudaki, весь Yavan, весь Tojikistonda 5-числа kun o'yinga Gulistonman hamma hammadan chaqirib qolamiz. Guliston bitib turib zo'rlik qilib emas, o'yin ko'rsatadi. Поля ning ichida счёт ko'rsatadi. Inshaalloh, Xudo yetkazgan bo'lsa, o'yinda ko'ramiz kim kim zo'rlig'ini. Mana shu videoni срочно поделиться qilingizlar. Hamma joqqa ko'rsin gulistonchilar. Jamoa zamon bo'lsin, 5-sala.